Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganlaring mana Xolchayan guzari, to'yxona. Заказ oladi bu. Bu yoqda DJ o'tiradi. Mana bu tutun deyiladi. Kelin kuyovni kelishiga qo'shiladi. Bu 600 minglik tutun. Mana yerda lazerlar yonadi, mana bu lazerlar. Keyin mana bu yulduz deyiladi, chaqmoq. Tepaga salyutga o'xshab otiladi. Mana bu mayda tutun deyiladi. Bu yulduzimiz qo'shiladi, 500 ming bo'ladi. Mana bu tutun qo'shiladi, 400 ming bo'ladi. Agar mayda tutunni ham, mana bu yulduzni ham, mana bu yerda keyin mana bu katta tutunni ham hammasini qo'shadigan bo'lsak, 600 ming so'm bo'ladi soati. Bir soatga kelib maza qilib o'ynab ketasizlar.